Assalomu alaykum. Ushbu yaqin kunlar davomida qonunchiligimizda bir qator yangiliklar qabul qilindi. Hozir ularning eng muhimlari va o'ziga xos jihatlari bilan tanishasiz. Dastlabki hujjat prezident tomonidan imzolangan farmatsevtika faoliyati takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonun bo'lib, u bilan dorilar ustida tadqiqot o'tkazishda bir qancha muhim o'zgarishlar bo'ldi. Ya'ni, endi farmakologik vositaning yoki dorining klinik tadqiqotida sog'lom shaxslar ixtiyoriy ravishda ishtirok etishi mumkin. Faqat bunda klinik tadqiqot rahbari klinik tadqiqotda qatnashadigan shaxsga tadqiqot usulining ahamiyati, mazkur tadqiqotning mohiyati va ehtimol tutilgan xavf haqida batafsil tushuntirish berishi shart. Shuningdek, shaxs tadqiqotning istalgan bosqichida unda ishtirok etishni rad qilishga haqli. Agar tadqiqotda voyaga yetmagan yoxud muomalaga layoqatsiz shaxs ishtirok etganda, tadqiqotlar boshlanishidan oldin uning ota-onasidan yoki boshqa qonuniy vakillardan yozma ravishda rozilik olinishi kerak. O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun bilan esa litsenziyalashga oid qonunchilikka o'zgartirish kiritildi. Endilikda qonunchilikda nazarda tutilgan faoliyat turlari uchun 1 yil muddatga litsenziyani olish yoki sudning qaroriga asosan shaxsga nisbatan muayyan faoliyat turi bilan shug'ullanish taqiqlanganligi, litsenziyani yoki ruxsat etish xususiyatiga ega hujjatni berish to'g'risidagi ariza rad etilishi uchun asos bo'ladi. Bundan tashqari, qonun bilan kiritilgan yana bir o'zgarishga ko'ra, sanitariya normalarini, qoidalarini va gigiyena normativlarini buzish fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravaridan 10 baravarigacha, mansabdor shaxslarga 15 baravaridan 20 baravarigacha jarima solishga sabab bo'ladi. Navbatdagi yangilik, endi yo'llar bo'yida joylashgan maktablar oldida tezlikni oshirish, piyodalarni o'tkazmaslik va fuqarolarning yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tishi kabi qoidabuzarliklarni aniqlovchi maxsus foto-video qayd etish vositalari o'rnatiladi. Bu haqda davlat rahbarining O'zbekiston Respublikasi prezidenti va hukumatining ayrim hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi farmonida alohida qayd etildi. Hujjatga asosan qabul qilingan o'zgarishlardan yana biri 2024 yil 1 yanvardan Ichki ishlar vazirligi tizimidagi tibbiyot va farmatsevtika xodimlarining oyligi oliy va birinchi malaka toifalariga ega bo'lgan tibbiyot va farmatsevtika xodimlari uchun 15%ga, ikkinchi malaka toifasiga ega bo'lgan va toifaga ega bo'lmagan, shuningdek boshqa tibbiyot va farmatsevtika xodimlari uchun 10%ga, tibbiyot muassasalarining boshqa xodimlari uchun ham 15%ga oshirilishi bo'lib, bundan maxsus va harbiy unvonga ega bo'lgan xodim hamda harbiy xizmatchilar mustasno. Bu qonunchilikdagi so'nggi muhim yangiliklar edi. Agar shu va boshqa qonunchilik xabarlari bilan muntazam tanishib borishni istasangiz, Adliya vazirligining huquqiy axborot Telegram kanaliga a'zo bo'ling. Yana ko'rishguncha, omon bo'ling.